Alhamdulillah. Alloh taolo bandalarga xayrli fursatlarni berdi. Xayrli mavsumlarni berdi. Alloh taolo bandalarini o'ziga chorladi, o'ziga chaqirdi. O'z holatlariga tashlab qo'ymadi. Tunda banda yotadi, qalbi g'aflatda bo'ladi. Tongda muazzin Allohu akbar deb uni uyg'otadi. Ey banda, Allohu akbar. Alloh taolo buyukdir. Alloh taolo ulug'dir. Barcha kattalarning kattasidir. Uyqungdan endi uyg'on. Nafsinga qul bo'lmagin. Banda namozini o'qiydi. Ruku qiladi, sajda qiladi. Ertalab bismillah deb uyg'onganda shaytonning bir tuguni yechiladi. Tahorat olganida ikkinchi tugunni yechadi. Namoz o'qiganda uchinchi tugunni yechadi. Peshinga qadar ishlaydi. Peshinga qadar bandalik bilan bilib bilmay ba'zi xato, gunoh, kamchiliklarga yo'l qo'yadi. Peshin namozda muazzin Allohu akbar deydi. Alloh taologa qaytib bandalarini chaqiradi. Asr namozi, shom namozi, xufton namozi. Banda kunini namoz bilan o'tkazadi, namoz bilan tugatadi. Alloh subhanahu va taolo mollarni ham shu holatga tashlab qo'ymadi. Banda molini behisob deb bilmasin. Zulqarnayn aytganidek, qancha moli bo'lsa ham, hazza rahmatun min robbi fa iza jaa wa'du robbi ja'alahu dakka va kana wa'du robbi haqqo degan e'tiqodda bo'lsin. Nimaga erishgan bo'lsak, bu Robbimizning rahmati Alloh taoloning amri kelganda bularni barchasini yer bilan yakson qiladi. Banda molini shunday qo'ymasin. Har yilga bir g'alvirni suvdan ko'tarsin. Hisobini bilsin, zakotini chiqarsin. Qavm xishga, uzoq yaqinga, talib ilmga, yuqsillarga bersin. Molini hisoblasin, molini hisob kitobini ko'rsin. Ziyon ko'ryaptimi, foyda ko'ryaptimi? Ziyon ko'rayotgan bo'lsa harakat qilsin, Allohga iltijo qilsin. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytganlaridek, agar oyoq kiyimimning ipchasi uzilsa Allohdan so'rayman. Ya Rob, menga ipcha bergin deb. Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallam la havla va la quvvata illa billah degan kalimani qalblariga naqsh qilgan edilar. Moliga ziyodalik kelgan bo'lsa, Allohga shukr qilsin. Alloh taolo bergan ne'matdan boshqalarga ko'proq ulashsin. Demak, mollarimizga ham har xil holat. Yil davomida yuramiz, yeymiz, ichamiz, xohlagan paytimizga taom tanovul qilamiz. Alloh taolo halol qilgan ne'matlardan bahraman bo'lamiz. Holatimiz, hayotimiz bir surunkada davom etaveradi. Banda yeyishida, ichishida ba'zida ne'matlarni esdan chiqaradi. Ne'matlar bandani aqlidan faromush bo'ladi. Bir kun suv bo'lmaganda hammamiz suvni qadrini bildik. Qanchalik kerak ekan, qanchalik suv ishlatar ekanmiz. Ne'mat ketganda uni qadri bilinadi.